Xonzoda, гидрофильный масло o'zi nima? Shuncha gapiryapsiz, iltimos, tushuntirib bering desanglar, qizlar, гидрофильный масло ni man unaqasini bilgandan keyin, xususiyatini, man busiz уже makiyajimni yechmaydigan bo'ldim, qizlar. Bu bizani тоналка mizni, SPFimizni, ko'chadagi kirlarimizni, makiyaj qilmasangiz ham kun bo'yi yig'ilgan yuzingizdagi kirlaringiz juda yam zo'r tozalab beradi. Kun bo'yi barimizda yuzimizda yog' ajratilinadi va o'sha yog'larga bizani mikrob, o'sha ko'chadagi mikroblar, changlar hammasi yopishadi va shu juda yam zo'r anaqa tozalab beradi. Bundan keyin обязательно гидрофильный масло ni yuvib bo'lganlaridan keyin пенка yoki unaqa пенка, gellar ishlatish kerak bo'ladi yuvib yuborish uchun. Xullas, buni mana, masalan, shu makiyaj turibdi, to'g'rimi? Man hozir quruq yuzimga shu bunaqa yog'ni bundoq quyamanda va 30 sekund yog' bilan yaxshilab yuvaman. Keyin уже пенка bilan shu hammasini yuvib. O'shandagina mani yuzim top toza bo'ladi, черный точка lar bo'lmaydi, yuzim yaxshilab tozalanadi. Тоналка surasizmi, SPF surasizmi, hech nima surmaysizmi, baribir juda yam muhim именно гидрофильный масло ishlatish, qizlar. Iltimos, hech qanaqa sovun bilan bu narsalar o'chmaydi baribir.